Nima? Telefonni Toshkentgacha olib kelib berish sizga emas? Aka, siz kutib turing, uyingizgacha olib borib beraman. Ketdik. Biz va'da qilgandek Toshkentga yetib keldik. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz o'zisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ishonmagandingiz aka kelishimga. Ha. Ishonmadim. Aka, Toshkentda qayerdamiz? Sergeli tuman. Sergeli tumanida. Xo'p, qarang aka, mana shu yerda telefonlar bor. Ochamiz. Istalgan bittasini tanlab oling, sizniki aka. Любой, farqi yo'q. Birdaniga ochib ko'ramiz. Давай, keling. Endi qo'ldan kelgancha Ramazon oyida obunachilarni xursand qilib yuribmiz aka. Joningiz omon bo'lsin. Aka, mana yaxshi kunlaringizga ishlating. Rahmat. Mana Sog' bo'ling, salomat telefon bo'ling. Yangi, haqiqiy. Sog' bo'ling aka. Rahmat. Yaxshi kunlarga ishlating. Alloh rozi Charchamang. bo'lsin. Mayli, xo'p. Sog' bo'ling. Agarda siz ham telefon yutib olmoqchi bo'lsangiz, obuna bo'lib bitta like bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda aynan siz yutib olishingiz mumkin. Charchamanglar, sog' bo'linglar.